Oyim topgan qiz mana shu yerda ishlar ekan. Hozir ko'raman, yoqsa сразу to'y qilib yubormoqchiman, o'rtoq. Man nima qilyapman bu yerda? Yo, o'rtog'i ham bor. San uni ko'r, gaplash, sanga ham yoqib qolsa qo'shaloq to'y qilib yuboramiz, родной. Chiroylimi? Voy, bitlab ketdimmi? Nima balo? Yaxshi. Ko'rasan-da. Bo'pti, yur. Assalomu alaykum, Shohsaroy qurilish kompaniyamizga xush kelibsiz. Yuring, tanishtiraman. Assalomu alaykum. Yo, manga uy kerak emas, og'aynim bilan просто kelganman. A, yuring unda, choy pay ichib turasiz. Sizga Shohsaroy Towers loyihamizni tavsiya qilaman. Mirzo Ulug'bek rayon, Parkent ko'chasi, Eron elchixonasi ro'parasida joylashgan. Yoshligingizdan shunaqa gapirasizmi? A? Yo, gapiravering, gapiravering. Sizga choymi, kofemi? Manga choy. Sizga iltimos жвачка chaynab yuboring. Sinfdoshlarim ham mana shunaqa qilib ustimdan kulardi. Hozir. Shohsaroy Towers loyihamizdan xonadon xarid qilsangiz, ikki qavatli avtoturargoh, elektromobillar uchun elektr stansiyasi mavjud. Mazza qilib foydalanasiz. Maktabda shpagat ochaman deb ishtonim yirtilib ketgan. Yana bolalar maydonchasi, kuzatuv kameralari, qulay lift, zamonaviy dizayn va eng asosiysi Yevropa mahsulotlaridan qurilgan xonadonga ega bo'lasiz. Ozod, ketaylik, ani opa menga yoqmayapti. Ozgina amallab tur, oz ketamiz. Voy, mana serial oxirigacha ko'rmadik-ku, aşkım, yuring. Necha xonali xonadon xarid qilasiz? Aşkım!